بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، اگر سزد برار بر کشن حق بولسا و حقنا ادا قلما گوننگیسچه سزد ناقل ایلیک پیدا بولادم یا که بولمسا ایت ایلیک سز کنده در حق انگیز بولسا حق انگیز نالما گوننگیسچه بیتا قتلیک بولادم خازیزلر. Demek, agar bizni biror da bir kishimizda haqqimiz bo'lmasa, uni bizda haqqi bo'lmasa, biz rohatu farog'atda ekanmiz. Haq deganda, agar iqtisodni tushunayotgan bo'lsak, kimdadir moliyaviy qarzim yo'q ekan, demak, men hech kimdan qarzdor emas ekanman deyotgan bo'lsak, mana shunday tushungan bo'lamiz. Lekin islomiy haqqi huquqlar bir-birimizdagi muomalalar azizlar, iqtisodiy emas aslida. Ma'naviy haqlar tushuniladi. Bugün sizga ajib bir hadisni ilindim. Hammamiz uchun kerak azizlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Anna Rasulullah sallallohu alayhi va sallam qol: Haqqul muslim ala muslimu sittun. Musulmonning musulmonda 6 ta haqqi bor dedi. Aziz birodar, sizni menda 6 ta haqqingiz bor ekan. Meni esa sizda 6 ta haqqim bor ekan. Iltimos, bir-birimizga haqqimizni beraylik. Qil mahunna ya Rasulullah. So'rashdilar: "Ya Rasulullah sallallohu alayhi vasallam, u nima haqlar?" dedi. Ya'ni biz kimga qaysi haqqini beraylik va qaysi haqlarimizni olaylik? Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytdilar, davom etkizib: "Iza laqitahu fasallim alayhi." Agar bir musulmonga yo'liqsang, unga salom ber. "Va iza da'aka fa'ajibhu." Agar u seni biror bir narsaga da'vat qilsa, sen unga javob ber. Va iza istansohaka fansah lahu. Agar u sendan nasihat so'rasa, unga nasihat qil. Va iza atasa fahamidalloh fashamidhu. Agar bir musulmon birodaring aksirib alhamdulillah desa, sen unga javob qaytar. Yaxshilik tila. Fa iza marida fa'uduhu. Agar bemor bo'lsa, borib ko'rgin. Va iza mata fattabi'hu. Agar olamdan o'tsa, uni janozasida, uni ko'mishlikda ishtirok etgin. Beshovlari rivoyat qilishgan sahih hadislardan. Keling, mana shularni bir o'rganaylik. Birinchisi, agar senga yo'liqsa, salom bergin deyaptilar. Yo'liqqanda mu'min musulmon bir-bir bilan qanday ko'rishmoq kerak? Assalomu alaykum deb ko'rishamiz. Tinchlik so'raymiz. Unga Allohning rahmatini, barakasini so'raymiz. Mana bu musulmonning salomlashuvi, so'rashishi. Meni kechirasizlar-u azizlar, mana shu mu'min musulmonlarni bir-biri bilan so'rashishi ham keyingi paytda juda o'zgarib ketdi. Men hayron qolyapman, ayniqsa yosh yigitlarda. Ming bor uzr so'rayman. Ko'rishganda o'pishib ko'rishishi odatini chiqarishibdi. Ko'p ko'ryapman shuni ko'chalarda, yosh yigitlarcha ajib kiyinish olgan bir-biri bilan ko'rishganda qo'llarini bir-birlariga bir urib yuzlardan o'pib qo'yadi. Qanday degan gap bu azizlar? Ba'zilar esa hatto og'iz burun o'pishadiganlarni ham ko'ryapmiz. Islomda erkaklar bunday ko'rishmaydi, umuman ayollarda ham. Islomda azizlar bunday ko'rishlik yo'q. Islomda salom beriladi bir-biriga va musofaha qilinadi, qo'l berib ko'rishiladi. Mana bu eng yaxshi sunnat. Aslida musulmon odam bunaqa narsalardan o'zini ehtiyot qilish kerak. Bizi bir-birimizdagi haqqimiz faqat salomu alikda ekan. Salom berish sunnat, alik olish vojib azizlar. Hatto farzi kifoya deyilgan. Salom bersak biror kasiga, sunnatni bajargan bo'lamiz, lekin uni javob berishi muhimroq. Shuning uchun bir-birimizni ko'rganimizda eng yaxshisi salomlashishlikda salom alik bilan qo'l berib ko'rishib salomlashmoq kerak. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir mu'min qo'l berib ko'rishib qo'llarini bir-biridan ajratsa, o'sha gunohlari to'kilishligi haqida ishora berganlar. Ikkinchi haq: Iza da'aka fa'ajibhu. Agar sizni chaqirsa, javob bering deyapti. Ya'ni sizni bir marosimga taklif qilsa, boring. U bir-birimizdagi haqlarimizni eng muhim. To'y marosim qiladi, qanaqadir bir valima qiladi. Sizni taklif qilsa, albatta uzringiz bo'lmasa borishligingiz kerak. Uzr bo'lsa mayli, ammo borish kerak. Ba'zan shunaqa holat bo'ladiki, shaxsan ahli ilmlarga bizni bir odam kelib marosimga aytadi. Domla boring deydi.
Azizler, aslo ahli ilimlerde bir ortası marosimga borsa menga to'rtta non berarmikin, to'rtta pul berarmikin degan narsa bilan bormaydi. Alloh saqlasin. Ta'madan Allohni o'zi saqlasin. Faqatgina taklif bo'ldim, borishga endi majburman. Chunki u birodarda endi menda haqqi bor. Men bu haqqini borishlik bilan bajarmog'im kerak deb boramiz. Va albatta biz va'da berar ekanmiz ahli ilmlar, hamma domlalar nomidan men gapiryapman. Xudo xohlasa degan narsani qo'shishimiz ham kerak. Aytamiz shunaqa deb. Ba'zan bora olmay qolishimiz mumkin, uzr sababli. Lekin bir odamga va'da berib, ikkinchi odamga borishlik umuman odobga to'g'ri kelmaydi. Ba'zan odamlar kelib aytsa, birodar, mana palonchi bir birodarimiz ayni o'sha kunga, siz aytgan kunga taklif qilgan edi. O'sha joyga boramiz desiz, kalom dimoqroq odam, badavlatroq odam bo'lsa, bizga qarab, domla, u joyga shogirdingizni yuborib, bizningiga siz boring dedi. Nega birodar? Boy bo'lganligingiz uchun. Siz qayerdan bilasiz, kimnikiga borsam, Alloh menga qancha ajr berishini. Bir insonga va'da qilib, u bizni kutib turibdi. Uni qalbini og'ritib sizningikiga borishligimdan qanaqa ajr bor? Holbuki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam birinchi aytilgan joyga borishlikka buyurdilar. Shunday ekan, bizlar ham bu bitta domlalarga, ahli ilmlarga taalluqli emas, qaysi birimiz bir joyga taklif qilingan bo'lsak, birinchi taklif qilingan joyga borishligimiz kerak. Agar ikkita qo'shni birdan aytib qoldi, qaysi biriga boramiz desa, yaqinrog'iga. Qarindoshlik jihatidan yaqinrog'imi? Yo'q. Xonadoni jihatidan yaqinrog'iga birinchi boramiz. Agar ular ikkalalari birdan aytib qolsa. Agar biri avval aytgan bo'lsa, ikkinchisiga uzr aytamiz. Chunki uni bizda haqqi bor, buni ado qilishimiz kerak. Buni to'g'ri tushunish kerak. Keladilar, aytadilar, domla marosimimizga boring deydi. Axir va'da qilib qo'yganmiz desek, bizga eng hurmatli bo'lgan odamlarni, nozik odamlarni o'rtaga qo'yib chiqaradi. Domla palonchi borgan ekan, iltimos bizga qarashlik borib bering. Kechirasiz. Bu qilayotgan ish beodoblik. Kim bo'lishdan qat'iy nazar, bizga har qancha hurmatli bo'lsin, har qancha biz uchun qadrdon bo'lsin, lekin biz payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning so'zlarini hamma narsadan yuqori qo'yamiz. Rasulimiz alayhisolatu vasallam aytilgan taklif qilingan joyga birinchisiga bor dedilarmi? Mana shu joyga boramiz. Bu hammaga taalluqli. Bu bir-birimizdagi haqqimiz. Uchinchi haqqini aytdilar. Agar sendan nasihat so'rasa, unga nasihat qil dedi. Ha azizlar, bu hayot ekan, bir-birimizni nasihatimizga muhtojlik bo'ladi. Ba'zan menga nima degan qovulda ish ko'ramiz. Odamlar bizga diniy idoraga keladilar. Nasihat so'rab keladi. Bizni ahli ilm deb o'ylab kelarkan qadamlarga hasanot bo'lsin. Biz bir talabi ilm bo'lsak. Lekin olim deb, ahli ilm deb ular kelyaptilar. Bir xijolat bo'lamiz. Allohim ularning niyatiga yarasha bizga ilm bersin, taqvo bersin. Nasihatga kelyaptilar. Biz ularni quloq solib nasihat berib chiqaryapmiz. Ba'zan shogirdlarim aytadi, "Domla, kim kelsa majbur quloq solasiz." Majburman. Chunki u nasihat so'rab keldi. Shariatda uni haqqini ado qilish kerak. Xuddi shuningdek, siz ham birodar, qo'shningiz keladi, do'stingiz keladi, nasihat bering dedi. Chunki bu inson bir-birimizga nasihatimizga muhtojmiz. Kimdir kasbda bundan ko'ra mohirroq bo'ladi. Kimdir hayotda bundan ko'ra tajribaliroq bo'ladi. Shunday ekan, bir-birimizga nasihat deganimizda nasihat berib turishligimiz kerak. Faqatgina bu nasihat shariatga, sunnatga munosib tushadigan qilib aytishimiz kerak. Agar bunga qodir bo'lmasak, bu nasihatni, o'sha maslahatni beradigan boshqa mutaxassisga yoki boshqa tajribaliroq olimroq odamga yo'llab qo'yishimiz kerak. Keyingi haqqi ida'atasa, agar aksi ursa, alhamdulillah desa, unga qarab irhamukulloh, Alloh sizga rahm qilsin deb yaxshilik tilashlik. Mana bu narsa ham bir-biridagi haqq hisoblanadi. Va yana bitta haqqi va ida marida fa'udhu. Bir birodarimiz kasal bo'lsa, buni ko'rgani borishimiz kerak. Uyamizdagi haqq. Ko'rgani boramizmi biz? Mahallamizda tanish bilishimiz, qarindosh urug'imiz, birga ishlaydiganlarimiz kasal bo'lib qolsa, hammasiga ham boryapmizmi? Ba'zan boy, badavlat, amaldor odam kasal bo'lib qolsa, katta-katta sovg'a-salomlar bilan ularni oldiga boramiz. Lekin bitta faqir, kambag'al odam kasal bo'lganini eshitsak, uni oldiga bormaymiz. Aslida biz uni oldiga borishimiz kerak edi aslida.
kasal odam kimidir kelishini, kimidir duosiga muhtoj bo'lib turadi. Bir ko'ngilni ko'tarib qo'ying. Mahallangizdagi eng faqir odam kasal bo'lsa ham boring birodar. Uni oldiga kiring, duo qiling. Kasalni oldida uzoq o'tirmang. Qo'rqitmang. Ey, kasalingiz og'ir ekan, mana bunday ekan demang. O'zingiz bilmagan holda unga muolajasi uchun tavsiya ham bermang. Chunki bu tabibning ishi. Sizning ishingiz uni haqqiga duo qilish. Ko'rinishingiz yaxshi. Inshaalloh dardni berguvchi Alloh shifosini ham beradi. Yaxshi bo'lib ketasiz degan gaplar bilan dalda bering. Faqir bo'lsa, kambag'al bo'lsa, dori darmoniga pul bering. Ana bu siz tomonidan haqiqiy musulmonlikning ishi. Biz bunday qilmaymiz. Boy, badavlat odamlarga boramiz. Unga yana eng qimmat narsalarni olib boramiz. Aslida u odam bizi bu narsamizga muhtoj bo'lmas ham qilamiz. Lekin faqir, bechora, kambag'alga bunday qilmaymiz. Kasal ko'rish deganda faqat boylarni ko'rib, kambag'alni holidan xabar olmaslik degani emas. Kimni tanisak, kimni eshitgan bo'lsak, albatta uni holidan xabar olishimiz kerak. Va keyingi haqqi idamata fattabi'hu. Agar olamdan o'tsa, unga ergashamiz, ya'ni janozasiga boramiz. Janoza bobida ham yuqoridagi gapda azizlar, maqol bor ekan xalqimizda. Qozining g'ozi bo'lsa 1000 kishi, qozining o'zi o'lsa 1 kishi deydi. Qozi bo'lib turgan odamni g'ozi o'lsa 1000 odam boradi-yu, lekin o'zi o'lsa 1 odam boradi. Endi unga borishligidan hech qanday manfaati yo'q-da. Shuning uchun shunday ekan, kambag'almi, bechorami u? Bizga foydasi bormi, yo'qmi? Mu'minmi? Janozaga eshitib qoldikmi? Unga borishlik bizning burchimiz. U mu'minda bizdagi haq hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Madinaning munavvarida turganlarda bir kambag'al, faqira, miskina ayol kelib, Rasulimiz alayhisolatu vasallamga doim savol berib turardilar, javob qaytarardilar, nasihat olardilar, gapirardilar. Orada bir qancha vaqt haligi ayol ko'rinmay qoldi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sahobalardan menga ko'p savol berib turadigan ayol bor edi, ko'rinmay qoldi deyodilar. Sahobalar u ayol olamdan o'tdi ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisolam sahobalardan xafa bo'ldilar. Nega menga aytmadinglar dedi. Nega bir faqira, miskina, kambag'al ayol, doim menga ham suhbat bo'lib turgan ayol olamdan o'tsa nega menga aytmadinglar dedilar. Qayerga dafn qildinglar, ko'rsatinglar dedilar va qabriga borib u ayolning haqqiga duo qildilar. Alloh ham bizni mana shunday bir-birini haqqini ado qiladigan insonlardan bo'lishimiz nasib aylasin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيكلي حبيب مز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم صحابي كرام لرجع بعضاً قرآن دان ألجان قصّلر جبرائيل عليه السلام دان إشت كن قصّلر نأيت بيردلر وحمّا مز بلمس كي پیغمبر مز عليه الصلاة والسلام حرب رأيت كن سوزلر حق دور إمام بخاري دا Rasulimiz alayhissalotu vasallam sahobalarga bir qissani aytib bergani keltiriladi. Ya'ni Rasulimiz alayhissalotu vasallam sahobalarga qarab shunday dedilar. Bizdan avval yashagan ummatlar ichida 3 do'st, 3 og'ayni safarga chiqibdilar. Yo'lda ketayotganlarda havo aynibdi, shamol ko'tarilibdi. Uchala do'st qochib-qochib bir g'orga kirib berkinib olishibdi. Dedilar Sarvari koinot Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam. Uchala do'st o'sha g'orga kirib turganida birdan yuqoridan katta bir tosh yumalabdi-yu, ular berkinib o'tirgan g'orni og'zini berkitib qo'yibdi. Ozginagina tirqishdan ularga havo kirib turibdi, yorug'lik kirib turibdi. Ular baqirsa birov eshitmaydi, yordamga birov kela olmaydi. Haliki toshni uchalalari harchand urinib yumalatib yuboramiz deysa ham toshni o'rnidan jildira olmadi. Azizlar, odatda mana shunaqa holatga tushganda inson nima qiladi bilasizmi? Duo qiladi. Boshqa chorasi yo'q. Boshimizga musibat tushganda biz Allohni eslaymiz-da. Qiyinchilikka qolganimizda Alloh deymiz. Alloh bizni kechirsin, xursandchilikda bu narsalarni unutamiz. Rasulimiz alayhissalotu vasallam aytibdilarki, uchala do'st har qancha urinsa ham toshni yumalata olmagandan keyin ichlaridan birlari aytdilarki,
men eshitganman dedi. Ehtimol o'zini davridagi payg'ambar alayhisolatu vasallamdan eshitgan. Kim bir ishni Alloh uchun qilgan bo'lsa-yu, qilgan ishini Alloh qabul qilgan bo'lsa, mana shu ishni vasila qilib o'rtaga qo'yib duo qilsa, Alloh duosini qabul qilar ekan. Mana shunday qilib duo qilaylik dedi. Va har biri Alloh uchun qilgan ishlarini eslab duo qilib berdi. Birinchisi shunday dedi. Menda Alloh uchun bir ish bo'lgan. Uyimda qari ota-onam bor, ularni doim men xizmatlarida bo'laman. Biz kichkinagina faqir bir oilamiz. Har kuni men sog'in hayvonimiz bor, o'sha hayvonni sog'ib sutini olib kirib, shuni ota-onamga beraman. Ota-onam u sutdan ichmaguncha bola-chaqamga ham bermayman. Toki ota-onam oldida farzandlarimni ustun qo'yib qo'ygan bo'lishdan qo'rqaman. Bir kuni o'zimi ishlarim bilan ovora bo'libman, qaytib sutni sog'ib kirsam, otam bilan onam uxlab qolibdilar. Ularni oldiga kelib chaqirsam eshitmadilar, uyg'otgani xijolat bo'ldim-da, qo'limda haligi sutni ushlab, ularni uyg'onishini kutib o'tirdim. Bir bolam o'rmalab kelib, oyoqlarim orasida o'ralashib yig'lay boshladi, menga tirnashib yig'ladi. Ammo men bolamga har qancha mehrim bo'lib tursa ham, unga sutni bermadimki, avval ota-onam ichsin, keyin beray dedim. Ularni oldida uyg'onishini kutib o'tirdim. Qachon ular uyg'onganda, ularga sutni berdim. Allohim, men bu ishni o'zing uchun, seni rizoliging uchun qilganman. Mana shu xayrli ishimni qabul qilgan bo'lsang, bizga najot ber deb duo qiluvdi. Tosh bir oz silchib ketdi, qarang. Endi ikkinchisi aytayapti. Menda ham mana shunday ish bo'lgan. Men bir mardikorni uyimga olib kelib ishlatganman. Unga har kuni haq berishlikni kelishganman. Har kuni haqqini olib ketgan va eng oxirgi kunga haqqini olmasdan ketib qolgan. Men esdan chiqdi dedimda unga bir hayvon sotib olib qo'ydim. Kunlar o'tdi, oylar o'tdi. Uni hayvoni ko'payib bir qora bo'ldi. Bir kuni eshigim taqilladi, otsam o'sha odam turibdi. Esingizda bo'lsa, meni bir kunlik haqqim qolib ketgan ekan dedi. Men unga bora bu dalaga bor, u yerdagi tuyayu qo'ylar, hamma hayvonlar seni bir kunlik haqqing dedim. U menga qarab, masxara qilmang, ustimdan kulmang dedi. Allohga qasamki, men senga masxara qilayotganim yo'q. U seni bir kunlik haqqing o'zi ko'paydi, ol dedim. U olib ketdi. Robbim, men buni seni roziliging uchun qildim. Agar qabul qilgan bo'lsang, bizga najot ber dedi. Tosh yana siljidi. Uchinchi do'stga navbat keldi. U aytdi: "Mening amakimning bir qizi bor edi. Uni hamma yaxshi ko'rardi. Go'zallikda tengi yo'q qiz edi. Men ham unga oshiq bo'lib o'g'irlab qochib ketib qoldim. Bir joyga berkitib qo'ydim. Uni oldiga kirganimda u menga qarab, "Ittaqi, ittaqi minalloh, ya ibn ammi, ey amakimning bolasi, Allohdan qo'rq" dedi. Menga beynikoh mahr bermasdan turib, meni haqqimni ado qilmasdan turib menga yaqinlashma dedi. Men Allohdan qo'rqib ketdim va u qizni qaytarib olardim. Allohga qasamki, men buni faqatgina Allohdan qo'rqqanligim uchun qildim. Robbim, bu ishimni qabul qilgan bo'lsang, bizga najot ber dedi. Va tosh yumalab ketdi. Bu qissa turli holatlarda, har xil rivoyatlarda kelgan. Azizlar, bundan o'zimizga kerakli xulosani olaylik. Uchta yaxshi amal uchalasi ham qiyin mahalda duoni qabul bo'lishiga sabab bo'ldi. Biri ota-onani rozi qilish, ikkinchisi birovning haqqidan qo'rqish, uchinchisi zinodan qochish. Mana shu uchala do'stdan qaysi biri biz bo'lib qolganimizda nimani aytib duo qilardik azizlar? Qaysi qilgan ishimizni Alloh uchun deb duo qila olardik? Agar bunday narsa topa olmasak, keling, Alloh uchun savob ishlarni qilaylik-da, duo qilayotganimizda bu ishlarni o'rtaga qo'yib, vasila qilib Allohdan so'rab, undan foydalanishlikni Alloh bizga nasib qilsin.